bismillahi rohmanir rohim a darsu salisu uchinchi darslaga ism fe'l va harf ho'p arab tilshunoslari kalimalarni katta uch qismga bo'ladilar deyaptilar ya'ni arablar ishlatadigan so'zlar uch qismga bo'linadi deyaptilar birinchisi ism bu qismga narsalar ya'ni ruchka qalam daftar kitob parta va jondorlar ya'ni hayvonlarning ismi mushuk sichqon sher yo'lbars sifatlar oq qora chiroyli yaxshi yomon xunuk katta kichik keng tor mana shularni aytyaptilar sonlar bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n ketdi buyog'i ish harakat nomlari bormoq urmoq ketmoq yozmoq va shaxs otlari Anwar, akmal ahmad muhammad mahmud shularni nazarda tutyaptilar men sen u kabilar kiradi ya'ni men sen u bizlar ular u ikkisi sen ikkingga shular mana qalamun qalam insonun inson farosun ot jamilun chiroyli sabatun yetti majiun kelmoq anta sen mana <coughs> narsalar dedilar va bunga qalamun dedilar bunga kirib ketadi ruchka kitob daftar stol stul hammasi jonsiz narsalar jondorlar otlari insonun mana inson hayvon ketaveradi va ve sifatlar dedilar mana jamilun chiroyli farosun ham kiradi mana jondorlarga joni bor ho'p mana sabatun yetti ish harakat nomlari maji un kelmoq shaxs otlari insonning otlari ismlari masalan e, yuqorida aytdim anvar ahmad muhammad men sen u kabilar mana anta sen degani o'g'il bolaga nisbatan qiz bolaga nisbatan anti bo'ladi ho'p biz bu ism fe'l harfni batafsil mukammal sarf darsligining birinchi darsida batafsil aytib berdik sodda qilib ko'pchilik tushunishibdi ho'p shunday bo'lsa ham hop birinchisi ikkinchisiga kelaylik keyin aytaman fe'l ish harakat va uning qilingan zamoni va qiluvchi shaxsni anglatgan kalimadir har bir fel har bir fe'ldan uch narsa tushuniladi ish harakat uning bajarilish zamoni bajaruvchisi masalan jitu fe'lidan kelmoq ishi so'zlovchi shaxs tarafidan shu so'zning aytilishi zamonidan ilgari ya'ni o'tgan zamonda bajarilganini tushuniladi deyapti jitu men keldim degani mana ish harakat kelishlik ish harakati yuzaga keldi birincisi, ikkinchisi uning bajarish zamoni o'tgan zamonda bajarib bo'lgan ke bo'lgan bajaruvchisi men mana. keluvchisi menman demoqchilar uchinchisi bu yerda ikki bo'lib qopti, uch bo'ladi uchinchisi harf gapni mustaqil bo'lak bo'la olmaydigan bog'lovchi va ko'makchi so'zlar bi bilan o'zi yolg'iz turganda ma'no bermaydi deyaptilar mana gapda mustaqil bo'lak bo'la olmaydigan bog'lovchi va ko'makchi so'zlar bi bilan ila ga va va o'zimizni va vadegi mahmud va anvar keldigi summa so'ngra inna albatta ka sening hatta hattoki in agar ma bu yerda nafiy harfi masalan ma katabtu men yozmadim bo'ladi harfu nafiyn deyiladi buni inshaalloh nahu fanida o'tiladi ho'p umumiy masalan mana jumla keldi men mabdal qiroat kitobining 2 kitobini 2 darsdan oldim Xo'p, ism fe'l va harf jumlada kelganda qayerdan bilib olamiz degan savol bo'ladi ismning tarifini aytay yolg'iz turganda ma'no beradi masalan mana yuqoridagi jamilun chiroyli lekin zamonga dalolat qilmaydi birinchisi bu va ismga tanvin kiradi mana jamilun eslab qolamiz ikkinchisi uchinchisi esa ismga aliflom kiradi mana al kiradi tushunarlia al kiradi demak ism yolg'iz turganda ma'no beradi zamonga dalolat qilmaydi birinchi bilib oladigan narsamiz ikkinchisi tanvin kiradi tanvinli kalimani ko'rdikmi ism deb hukm qilaveramiz uchinchisi aliflom kiradi al jamilu tushunarli fe'lga kirmaydi harifga kirmaydi tanvinlar ham aliflomlar ho'p demak ism arablar ishlatadigan kalimalar 3 qismga bo'lindi birinchisi ism ism yolg'iz turganda ma'no beradi zamonga dalolat qilmaydi ikkinchisi fe'l buning ham ma'nosi bo'ladi ham zamonga dalolat qiladi masalan jitu men keldim degani ma'nosi bor chunki tushunyapsiz çün ikkinchisi zamonga dalolat qilyapti qachon keldim o'tib ketdi o'tgan zamonda kelb bo'ldim uchinchisi harf mana yolg'iz turganda ma'no bermaydi balki boshqa kalimaga qo'shilgandagina ma'no beradi masalan bi bilan degani men aytsamki sharibtu sharibtu shaya shaya bi desam choyni ichdim bilan desam mana gapni mustaqil bo'lak bo'la olmaydi ya'ni yolg'iz turganda ma'no bermaydi deyaptilar men ichdim degani sharibdi choyni bi bilan desam tushunmaysiz yoniga bir kalimani olib kelib bir so'zni olib kelsamda keyin ma'no bersam shunda nima bo'ladi ma'no beradi ho'p choyni ichdim bilan ma'no yo'q yoniga bitta so'zni olib kelaman finjan piyola degan piyola bilan ichdim deganda ana shunda ma'no beradi demak harif yolg'iz turganda ma'no bermaydi balki boshqa bir kalimani olib kelsakgina ma'no beradi shuni harif deyiladi mana bu yerda tadbiq qilamiz inshaalloh mana shu ism fe'l harfni ha, ertalab degani 8 sakkizda qo'ng'iroq chalindi mana fi degani da degani da desam tushunmaysiz soat Sa 8 da desam shunda ma'no beradi demak yolg'iz turganda de fi da ma'no bermayapti bu nima Harf. as saat soat degani yolg'iz turganda de ma'no beryapti lekin zamonga dalolat qilmayapti bu ism as saminati 8 degani sonlar nimaga kirardi mana sonlar ismga kiradi sobahan ertalab ma'nosi bor lekin zamonga dalolat qilmayapti daqqo chalindi o'tgan zamonda ma'nosi bor keyin o'tgan zamonda chalinib bo'lindi bu nima fe'l al jaro qo'ng'iroq degani yolg'iz turganda ma'no beryapti lekin zamonga dalolat qilmayapti bu ism bo'ladi keyingisi fa kuttaba keyin o'quvchilar maktabga kirishdi fa degani keyin va mana shunaqa ma'no beriladi bunga hozir kirishmaylik dahola kirdi degani kirishdi degani kirdi deylik yolg'iz turibdi hoziz kirdi zamonga dalolat qilyapti bo'ldi buni nima deymiz fe'l deymiz at mana aliflom olyapti bu yerda aliflom olsa va tanvin bo'lsa nima deb hukm qilardik ism deb garchi ma'nosini bilmasak ham avvalambor ma'nosi berilgandan keyin aytasiz bu ism bu fe'l bu harf deb lekin ismni shunday xususiyati borki siz tanvin bilan yoki aliflom bilan ko'rdingizmi siz uni ism deb ataverasiz aytib beraverasiz At hop o'quvchilar degani ma'no beryapti demak bu ism zamonga dalolat qilmayapti al kuta mana aliflom kirdi bo'ldi ism deyaveramiz garchi ma'nosini bilmasak ham maktab degani yolg'iz turganda ma'no bor lekin zamonga dalolat qilmayapti ulardan har biri o'z o'rnini egalladi deyaptilar oldi ma'nosi va va degani mana va ma'no bermayapti yolg'iz turganda demak bu harf ahoza oldi degani o'tgan zamonda ma'nosi bor zamonga dalolat qilyapti kullu vahdin ulardan har biri har biri ma'nosi bor kullu ism vahidin mana bir degani o'zi sodda qilib aytay son nimaga kirardi mana sonlar deb qo'yibdilar ismga kirardi min hum hum ular degani min dan degani dan desam mana buni ajratsam no, ajratsam min dan yolg'iz turganda ma'no bermayapti ulardan deb humni olib kelsam shunda ma'no beryapti demak min yolg'iz turganda ma'no bermayaptimi Man, nima bo'ladi harf bo'ladi makana o'z o'rnini o'z o'rnini ma'no bor lekin zamonga dalolat qilmayapti buni nima deymiz ism deymiz vha ularning oralarida farid ham bor edi ha ulai bular degani ma'nosi bor ism bularga kirishmaymiz hozir faridun shaxs otlari mana farid insonning ismi shaxs otlari nimaga kirar ekan ismga ham bunda tanvin bor bu yog'ini o'zingizlar bilasizlarmi ma ma'nosini aytib ketay ba'da hunayhatin dakhala al muallimu ozginadank va ozginadan keyin ustoz kirdi talamizatu ta'ziman lahu o'quvchilar uning uni o'g'lash ulug'lash uchun uni hurmatan hurmat qilib turishdi o'rnlaridanso'ng dars boshlandi ho'p o'quvchilardan biri o'rnidan turdi va va kechagi darsni qora o'qidi so'ng boshqasi turdi va avvalgisi o'qigani kabi kama kabi degani o'qigani kabi o'qidi so'ngra farid o'rnidan turdi va avvali ikkisi o'qigani kabi o'qidi so'ngra ustoz faridga buyurdi nimani buyurdi do'skaga chiqishlikni buyurdi va unga bir qancha satrlarni yozishlikni imlo qilib turdi aytib turdi va dars tugagandan keyin o'quvchilarning kulluhum barchalari uylariga ila ga yolg'iz turganda ma'no bermayapti ga insorofi ketishdi bugungi darsim shundan iborat